Agar uylarni srochni remont qildirmoqchi bo'lsangiz, oldindan dizaynni aniqlab olishingiz kerak bo'ladi. Ustalarni gaplashib qo'yib, narxlarni solishtirib chiqqan bo'lishingiz kerak bo'ladi va materiallarni oldindan narxlarini solishtirib, aniq qilib olib qo'yishingiz kerak bo'ladi. Biz hozir mana shu obyektimizda dizaynni qilib qo'yganmiz va ustalarni oldindan gaplashib qo'yganmiz. Shuning uchun ishlarimiz ham tez yuribdi. Inshaalloh ichkarilarini bitirib oldik, hozir sizlarga ko'rsatib beraman. Dizayn berganmiz, dizayn bo'yicha bo'ldi. Buni bo'yicha hozir mebellar zakaz qilinyapti. Zalimizning o'rtasiga kafel qilinganmiz, katta kafellar. Patologlarimiz juda ham chiroyli chiqdi. 2-chi etajimizdan zinasi tepasiga dumaloq patolog qilinganmiz. O'n tomoniga kafel berganmiz. Granit toshga o'xshaydi, juda ham chiroyli. Blesklari ham o'zgacha. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa telefon qilib bemalol aloqaga chiqsangiz bo'ladi.